O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi madaniy meros himoya qilish inspeksiyasi bosh prokuratura turizm va madaniy meros huzuridagi madaniy meros agentligi hamkorligida respublikamizda barcha davlat muzeylarida monitoring ishlari olib borilgan, o'rganish ishlari borilgan, shu jumladan shu Farg'ona viloyatidagi Farg'ona tarixiy madaniy davlat muzeyida ham muzeylar to'g'risidagi qonun hujjatlari ijrosi bo'yicha chuqurlashtirilgan monitoring o'tkazilgan. O'sha o'tkazilganda muzeyda saqlanayotgan o'sha fonddagi noyob asarlar hammasi birma bir tahlil qilib chiqilgan. O'sha tahlil qilish natijasida 70 ta noyob asar qalbakisiga almashtirilganligi, nusxasi borligi, asli yo'qligi aniqlangan. O'sha bosh prokuraturani o'rganish natijalari bo'yicha. Endi bundan tashqari 2011 yili viloyat ichki ishlar boshqarmasiga o'sha tegishli xatlar bilan 21 ta noyob asar berilgan. Mazkur asarlar 2016-2020 yillar oralig'ida jami 14tasi qaytarilgan muzeyga. Vaqtincha berilgan bo'lgan bu nimalar, ashyolar qaytarilgan. 7 donasi afsuski bugungi kungacha qaytarilmagan. Bosh prokuratura o'rganish natijasida mazkur o'sha san'at asarlari hozir mavjud emasligi aniqlangan. Hozir bu holatlar bo'yicha surishtiruv ishlari bosh prokuratura tomonidan olib borilyapti. Bundan tashqari o'sha moliyaviy holatlar ham o'rganilgan. Moliyaviy qonun buzilish holatlari ham aniqlangan. Budjet mablag'lari hisobidan muzeyda to'liq kapital remont qilish bo'yicha 3 milliard 100 million so'm mablag'lar ajratilgan bo'lib, mazkur nimalar mablag'lar Madaniyat vazirligi huzuridagi qurilish tashkilotlari tomonidan olib borilgan. Olib borilgan qurilishlarda ham qonun buzilish holatlari aniqlangan. Bunda 1 milliard 400 million so'm pul mablag'lari o'sha talon-toroj qilinganligi aniqlangan. Holatlar bo'yicha bosh prokuratura tomonidan o'sha tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilyapti. O'sha natijasi bo'yicha qo'shimcha ma'lumot beramiz. Farg'ona viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyida hozirgi kunda 100 ming donadan ortiq eksponatlar saqlab kelinmoqda. Mana yaqinda ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarda bizning muzeyimizga oid har xil xabarlar tarqaldi. Unga ko'ra, mana shu respublika prokuraturasi tomonidan bizning muzeyimizda ayrim eksponatlar talon-toroj qilingani, qalbakisiga almashtirilganligi aytilmoqda. Bu haqda shunisi aytish mumkinki, haqiqatan ham may iyun oylarida respublikasi bosh prokuraturasi tomonidan rejali tekshirish amalga oshirildi. Unda mana shu byudjet mablag'laridan to'g'ri foydalanish, eksponatlarning o'sha qonunga muvofiq saqlanishi, ommaga namoyish etilishlari, boshqa sohalar kompleksli o'rganildi. Hamda xabarda aytilganidek, 70 dona eksponat qalbakisiga almashtirilgani aytilmoqda. Ya'ni bu 70 donadan 56 donasi tasviriy san'at asari. Qolgani esa numizmatikaga tegishli buyumlar hisoblanadi. Endi bu qanday aniqlandi degan savol paydo bo'lishi mumkin. Bu haqda shuni aytish mumkinki, mana shu muzeyga kelib tushgan har bir eksponat eng avvalo shu kirim kitobiga yoziladi. Undagi ularni o'lchovi, og'irligi, umuman barcha tafsilotlari yoziladi. Tekshirish davomida ana shu ma'lumotlar eksponatga to'g'ri kelmay qoldi va natijada shunday xulosaga kelindi. Albatta, bu dastlabki ma'lumotlar tekshirishlar yana davom etadi hamda uzil kesil xulosani yaqin kunlarda biz ham eshitamiz degan umiddamiz. Albatta, bundan mana shu agar qalbakisiga aylantirilgan bo'lsa, mana shu aybdorlar o'zining jazosini oladigan umiddamiz hamda bundan muzeyimiz ham manfaatdor. Albatta, o'sha qalbaki deb taxmin qilinayotgan barcha asarlar hozirgi kunda muzeyimizda saqlab kelinmoqda. Albatta, ularning qalbaki yoki qalbaki emasligiga yana bir marta aniqlik kiritiladi degan umiddamiz. Xabarlarda aytilganidek, bizning muzeyimizdagi 21 dona eksponat ichki ishlar boshqarmasiga berilgan, undan 14tasi qaytarilgan, lekin 7 donasi shu kungacha qaytarilmay kelmoqda. Bu nima uchun berilgan degan savol tug'ilishi mumkin. Har bir ayrim joylarda muzeylar tashkil etiladi. Misol uchun o'sha ichki ishlar boshqarmasida ham o'sha muzey tashkil etilgan, unga yordam sifatida vaqtinchalik eksponatlar berilgan. Albatta, dalolatnomalar asosida.
Lekin hozircha noma'lum sabablarga ko'ra o'sha 14 dona eksponat qaytarilmay berilgan, qolgan 7 donasi esa qaytarilmay kelmoqda. Bu borada ham talabnomalar jo'natilgan. Bunga ham o'sha aniq javobni olamiz degan umiddamiz. Bunda ham esa uzr kesal hozircha oxirgi xulosa emas. O'sha bu o'sha eksponatlar balki boshqa joylarda ham saqlanib kelinayotgan bo'lishi mumkin. 2019 yildan beri mana shu qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirilib kelinmoqda. Endi xabarda aytilganidek 1 milliarddan ortiq mablag' o'sha talon-taroj qilingani aytilmoqda, lekin hozircha bizda bu qurilish oxiriga yetgani yo'q. Ya'ni o'sha dalolatnomalar tuzilib topshirilmagan. Mana shu dalolatnomalar tuzilib topshirilgandan keyin bu haqda ham o'sha oxirgi bir xulosani aytishimiz mumkin. Bu bo'yicha o'sha respublikamizda malakali ekspertlar o'sha Vazirlar Mahkamasining ishchi guruhi bilan tasdiqlanib, ushbular kelgan har bittasini chuqurlashtirilgan tahlilda o'sha ekspertizadan o'tkazishgan. Aslida to'g'ri kelish kelmasligi bo'yicha o'sha daftarlarga qayd etilishi bo'yicha hammasi chuqurlashtirilgan holda o'rganilgan. O'sha o'rganish muddati ham bir oydan oshiqroq vaqt davom etgan.